Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, aziz hurmatli obunachilarimiz. Akalar, yangiliklarimiz mana Rossiya qoldi hozircha. Qolgan mashinalarni bugun bozorlik uchun bozorda qolib ketdi ko'p mashina. Assortimentlarimiz bor. Kimga qanaqa mashina kerak bo'lsa, aloqaga chiqa olsa, aloqa uchun telefon raqamlarimiz 94 564 77 07, 95 200 02 02 raqamiga aloqaga chiqa olsa, Telegram, WhatsApplar ishlayapti. Imo bo'lsa, Imo ham bor, akalar. Xo'p, masalan, Ticomi, qanaqadir mashina bo'lsa, yangilash kerak bo'lsa, Maxis kattaroq mashina qilmoqchi bo'lsanglar, barterlarimiz bor. Avtotradingimiz bor. Xo'p, bizda, akalar, hop, barter, bank desanglar, bank, naqd pulga desanglar, naqd pulga. Endi variantli mashinalarimiz ham kelib qolyapti. O'zimiz nomimizda mashina bo'lsa, beryapmiz o'zaro. Uni ham Andijon viloyatiga faqat. Variantlilarimiz hozircha yo'q. Endi sal период i dadilroq, 50-60% puli bo'lsa, bitta mashinani. Unda kelishib beraveramiz. 3 oydan 6 oyga deb bera olamiz. Xo'p, manzillarimizga kelsak, akalar, Andijon viloyati temir yo'l vokzalining qatorida, Pushkin bog'i, Usul kompaniyani ro'parasida. Bu yog'ini tushunib oling. Bu yog'i temir yo'l vokzal, Fortuna biznes, Imkon finans. Tushunmaganlar telefon qilsa, lokatsiya tashlab beraveramiz. Lokatsiya tashlab beraveramiz. Lokatsiya desa, lokatsiya tashlab beraveramiz. Xo'p. Men bismillah deb boshlayveraylik, boshdan. Endi kech kirib qoldim, tashqarisidan olib ketaveramiz. Tezda tezda olib o'tib ketaveramiz. Akalar, bunimiz 2012. Bitta kiringlarda краска si bor. Nesikimiz. Mana balon holatlari. Mashinamiz, akalar, 5000 kam bor deyapmiz. 2012. Tezda tezda olib o'tib ketaveraman. Xo'p. Kelishsa, ana qilib berilaveradi, kelishilaveradi. Bunimiz 2009, ishlar bo'lsa, 2,5 mingga berib yuboraman naqd pulga. O'zi 2700 ga oluvdik buni mashina. 200 назад iga, 200 назад iga naqd pulga bo'lsa, генеральный chiqaveradi. Ген dan ген bo'ladi. Краска siga kelsak, bir qator освежить ekan краска mashina, lekin hamma yo'g'i печать. Balon holatlari ham yaxshi. Bir qop temirga deb oldik, bir qop temir deb sotamiz, akalar. Xo'p, 2015imiz. Bunimizni 5,5 ming deyapmiz. Balon holatlari mana, akalar, buni ham mashinani kapotda пятно si bor. Mana. Mashina 1.6, mana shu yerda пятно si bor. И mana shu yerda ozgina пятно chasi bor. 1.6 люкс без кондиционер 15 yil, akalar. Puliga 5,5 ming. Nesi uchimiz 7 ming deyapmiz, akalar, buni. 2016 ga 17. Ген chiqmaydi bu, 6 sotda bo'ladi. Nomilarga 6 sot qilib o'tkazamiz. Qoraqalpoqni nomerida ekan. Лайк, подписка bosib yuborasizlar, akalar. Поделиться qilib tashlaymiz. Lacetti'miz 2013, 3 пойыз, birinchi пойыз, konditsioner. Mana, akalar. Boshni Tesla monitor, hamma yo'g'i bor. 5800 ga, akalar. Nima deyapti? Bosinglar gazini, akalar. Qiziqqanlarga. Lacetti'lar. Xo'p, Nesi uchimiz 2020 toza 8800 ga deyapmiz, akalar. Mana Mersu, hamma yo'g'i bor, полный наворот bu ham. Наворот lari bilan. Xo'p, Cobaltimiz 2019. 387 ming yurgan, 9 ming deyilyapti, akalar, buni. F3imiz mana balon holatlari. Xo'p, tezda tezda olyapman, чтобы shom bo'lyapti, qushlar sayrab borib eshitilmay qoladi mana balonlari. Balon holatlari ham tiniq. Mana salonlarni ham ko'rdinglar, akalar. Ikkinchi пойыз 19. Bunimiz 2022, 1,5 ming dollar puli boriga nomingizga Anor bank bo'lib chiqadi. 4 million 300 mingdan oyiga. 2022 to'rt avtomat so'raganlarga. Xo'p, bunimiz 2021 3 avtomat, bunimiz ham 2200 puli boriga 4 million 800 dan oyiga Anor bank bo'lib chiqadi. Xo'p, Damazimiz 2000 puli boriga, mashina balonlari 2 million 650 mingdan, mana yurgani 11 ming yurgan. 11 ming yurgan mana. Mashina o'ta tiniq. Gentrani holatini ko'rib qo'yinglar. Damas 2024 ga 25 ballonlari. Xo'p. Narxiga kelsak, akalar, shu 2000 puli boriga 2 million 650 dan tushyapti. Xo'p, bunimiz 3,5 ming 2011. 3,5 ming, akalar, bunisi. 11. Tezda tezda olyapman, akalar. Kommentariyada haqorat qilishimga yo'q. Kimga qanaqa ma'lumot kerak bo'lsa, telefon qilaveringlar. Kommentga kamroq qaraymiz. Xo'p, 2013 mashinamiz. Toshkent motor. 1000 dollar bilan chiqarishga harakat qilamiz, a. 1000 puli boriga mashina chiqarib berishga harakat qilamiz. Расход iga 250 dollar ketadi. Xo'p, nominglarga o'tkazgani bank расход iga 150, генеральный 100. 250 расход inglarga ketadi. Xo'p, 1000 dollar bizga bersa, 1250 bilan общий summasi chiqib keta oladi. Nexia birimiz 2005. Bunisini, akalar, 2,5 mingga deyapmiz. Mana kecha Sparka barter qildik buni. Kelishtirib beraveramiz, kelib aloqaga chiqarasizlar. Любой dokument chiqaradi. Olib sotdi, keyin bo'laveradi. Matizimiz 2300 ga, akalar, mana. 2009 chekcha краска si bor. MX Luk, MX bu. Pikolarimiz mana propan gazlari bilan. Magnitofon, kolonka, palonka hamma yo'q bor ekan. Xo'p, Matiz сиденье ekan. Rullari propanlari bilan qiziqqanlarga. Xo'p, bunisi 98, bunisi 99. Narxiga kelsak, ikkovi ham 1,5 mingdan. Mana buni ham ballonlari yangi, yurish turishi o'ta zo'r. Ikkovini ham bir-biridan zo'r yurishlari. Любой dokument bo'laveradi. Генеральный oldi sotib chiqaradi ikkoviga ham. Xo'p, akalar, manzil temir yo'l vokzali, lokatsiya. Agar Telegramdan yozsanglar, lokatsiya tashlab bering desanglar, tashlab beraveramiz. Bosinglar, лайк, подписка, поделиться qilib tashlaymiz.